Farz namazda qiyomda turishning hukmi. Qurtubi rahimahulloh aytadilarki, ajma'atil ummatu ala anna al-qiyama fi salati al-fardi wajibun ala kulli sahihin qadirin alayh. Butun ummat ijmo qilgan, farz namozda qiyomda turish vojib. Lekin kimga vojib? Ala kulli sahihin qadirin alayh. Kasal bo'lmagan, sog'lom kishiga va qiyomda turishga qodir bo'lgan kishiga farz namozda tik turib, qiyomda turib namoz o'qishlik vojib. Munfaridan kana aw imaman, xoh yolg'iz namoz o'qiyotgan kishi bo'lsin, xoh imom bo'lsin, albatta qiyomda turib o'qishi shart. Bu namozni farzlaridan, namozni rukunlaridan hisoblanadi. Biz darslarimizni boshida namozdagi amallar, so'zlar uch qismga bo'linadi dedik. Namozning rukunlari yoki farzlari deb ataladi dedik. Ikkinchi qismi namozning vojiblari, uchinchisi namozning sunnatlari dedik. Bu qiyom namozning rukunlariga, farzlariga kiradi. Buni farz ekanligiga dalil Baqara surasining 238 oyati. Alloh subhanahu taolo aytadiki, va qumu lillahi qonitin. Alloh uchun bo'ysungan holda turinglar. Mana shu yerdagi qiyomda turinglar degan oyatni ulamolar shu namozda qiyom nazarda tutilgan deyishadi. Ibn Nujaym rahimahulloh Bahrur Ro'yx kitobida aytadilarki, المراد به القيام في الصلاة بإجماع المفسرين. من أبو آيات تاقي قوموا قيام دا ترين لار ديگان آيات بتون مفسر لارن إجماع سبلان قيام كزدة نماز داقي قيام كزدة تلغان ديد لار. بونجا حديثتان دليل إمام بخاري رواة قلغان حديث عمران بن حسين رضي الله عنه إتاد لاركي كانت بي بواسير من دا بواسر كسر لغي بارد بواسر كسر لغي حاضر لغي بايتمز داقي وشا جماروي كسر لغي ana shu kasallik menda bor edi dedilar. Va sa'altu an-nabiy sallallohu alayhi va sallam an as-salat, shu bois nabiy sallallohu alayhi va sallamdan namoz haqida, namozni qanday o'qilish haqida so'radim dedilar. Faqol rasululloh sallallohu alayhi va sallam javob berib aytdilarki, solli qoiman, turib namoz o'qigin. Fa illam tastati fa qa'idan, agar qodir bo'lmasang o'tirib namoz o'qigin. Fa illam tastati fa ala janbin, agar qodir bo'lmasang yon boshlab namoz o'qigin dedilar. Shunga ko'ra farz namozda qiyomda turishlik bu namozning rukunlaridan, farzlaridan hisoblanadi. Qodir bo'lgan kishidan o'tirib namoz o'qishligi joiz emas. Mabodo qodir bo'lib turib o'tirib namoz o'qisa namoz namoz emas deyishadi ulamolar. Samolyotda yoki mashinani ichida o'tirib namoz o'qish hukmi. Bu safarda ko'p yuradiganlardan ham ko'p savollar uchraydi. Masalan, samolyotda namoz o'qish masalasi. Shu o'tirib namoz o'qsa bo'laveradimi yoki qiblaga yuzlanmasa namoz o'qsa joizmi yoki yo'qmi degan masalaga qisqacha to'xtab o'tamiz qiyomga taalluqli bo'lganligi uchun. Avvalambor, agar samolyotdagi kishi nafl namoz o'qimoqchi bo'lsa, o'tirib qayerga bo'lsa ham yuzlangan holatda qibla tarafdami, qibladan boshqa tarafdami namoz o'qishi joiz dedik. Bu joiz. Demak, nafl namozni bemalol o'tirgan joyida qibla tarafga yuzlansa ham, yuzlanmagan bo'lsa ham samolyot nima qilsa bo'ladi, o'qisa bo'ladi. Bu birinchidan. Endi farz namozga keladigan bo'lsak. Agar farz namozining vaqti kirgan paytda, namozni keyin oxirroq hali namoz vaqti chiqib ketmasdan bo'lsa ham, samolyot qo'ngandan keyin o'qishda imkoni bo'lsa, kechiktirasiz namozni o'qimasdan. Masalan deylik, peshin vaqti kirdi, lekin hali peshin vaqtini yarmiga borib qo'nadi. Asr vaqti kirguncha siz tushib aeroportda o'qib olish imkoni bo'lsa, qiblaga yuzlanib shartlari bilan o'qib olish imkoni bo'lsa kutasiz. Demak, bu paytda nima qilmaysiz? Bu paytda samolyotda namoz o'qimaysiz. Illo bitta holatda o'qisangiz bo'laveradi. Shu samolyotda bo'lsa ham to'liq tahoratni olib, qiblaga yuzlanib, ruku qiyomlari bilan, sajdalar bilan to'liq o'qish imkoni bo'ladigan holat bo'lsa, unda samolyotda bo'lsa ham o'qisangiz bo'laveradi. Lekin modomki biror bir shartini, rukunni ado qilolmaydigan holatmi va yetib boradigan vaqtingiz, namoz vaqti chiqib ketishdan oldin yetib borib ado qilishda imkoni bo'ladiganmi, unda kechiktirib o'sha paytda o'qiysiz. Bu birinchi holat. Ikkinchi holat, agar namoz jamlanadigan namozlardan bo'lsa. Jamlanadigan namozlar peshin bilan asrni jamlash mumkin, shom bilan xutonni jamlash mumkin. Xo'p, peshin vaqti kirdi, samolyotdasiz. Peshin vaqti chiqquncha yetib bormaysiz boradigan joyingizga. Lekin asr vaqti hali o'tib ketmasdan turib
boradigan joyingizga yetib boradigan bo'lsangiz, undan nima qilasiz? Peshinni kechiktirib, shu asr bilan jamlab turib, jam ta'xir qilib borgan joyingizda o'qib olasiz. Peshinni hozir samolyotda o'qiyman, keyin asrni tushgandan keyin o'qiyman demaysiz. Balki peshinni ham kechiktirib nima qilasiz? Asr bilan birga jamlab turib o'qiysiz. Yoki aksincha ulamolar aytishadiki, o'zi aslo samolyotga chiqishdan oldin, samolyotga chiqishdan oldin vaqt kirgan bo'lsa, peshin vaqti kirgan bo'lsa, asr bilan peshinni nima qilib oling? Hali uchmasdan turib, samolyotga chiqmasdan turib vaqt kirgan bo'lsa o'qib oling deyishadi. O'qib oling deyishadi. Bu ham qachon? Agar o'zingiz turgan yerdagi aeroport shaharni tashqarisida bo'lsa endi jamlaysiz. Shuning uchun, lekin shaharni ichida bo'lsa siz hali safar ahkomlari boshlanmadi sizda haqqingizda. Ba'zi aeroportlar shaharni ichida, ba'zilar shaharni tashqarisida. Shaharni tashqarisida bo'lsa bo'ldi, siz endi musofirni hukmini olasiz. Hali uchib ketmasdan turib nima qilishingiz mumkin? Jamlashingiz mumkin endi vaqt kirsa. Va qasr qilishingiz mumkin. Lekin shaharni ichida bo'lsa unga ruxsat yo'q. Faqatgina o'sha vaqt kirgan namozni o'qiy bilasiz, qolganini endi o'sha samolyotda yoki bo'lmasa tushgandan keyin vaqti chiqmaydigan bo'lsa tushgandan keyin o'qiladi. Uchinchi holat, agar namoz vaqti kirdi, jamlanadigan namoz emas va to yetib borgunizcha namoz vaqti chiqib ketadigan holat, masalan bomdod. Ko'pincha bomdodda peshin bilan jamlanadigan namoz emas bu. Shu yarim soatda yo bir soat ichida o'qisangiz o'qidingiz, bo'lmasa borgandan keyin o'qiyman desangiz vaqt chiqib ketadigan holat. Bu paytda nima qilinadi? Unda borganda o'qiyman deyilmaydi, balki vaqtga rioya qilib turib, vaqt chiqarmasdan shu samolyotda bo'lsa ham o'qilish kerak. Xo'p, nima qilinadi? O'qilgan paytda ikkita narsaga rioya qilinish kerak. Qiyom rukniga va qiblaga yuzlanish sharti. Ko'pincha mana shu ikkita narsada nima bo'ladi? Kamchilik mana shu ikkita narsada bo'ladi. Demak, agar shu samolyotda xizmat qilayotganlardan so'ralish kerak deyishadi. Namoz o'qishda imkoni bo'ladigan joy bo'lsa, orqa tarafda masalan borib bo'lsam, tik turib, shu qiblaga yuzlanib, qiblani so'rab, tik turib namoz o'qish kerak bo'ladi. Bordi-yu, ular so'ragan paytingizda yo'q, joy yo'q dedi yoki imkon yo'q desa, unda nima qilasiz? Turgan joyingizda, o'zingiz o'tirgan joyingizda nima qilasiz? Tik turishda imkoni bo'lsa, tik turib o'qiysiz. Lekin yo'lda o'qish, masalan, yo'l baribir bor ekan-ku deb turib, yo'lda o'qishdan qaytarishgan ulamolar. Chunki hojatga o'tadiganlar bor, boshqalar bor. Ularni yo'lni to'smaslik uchun etta endi nima qilinmaydi, o'qilmaydi. Boshqa joyda joy yo'q deyiladigan bo'lsa, yoki ruxsat berilmasa, unda o'zingiz o'tirgan joyda tik turib bo'lsa ham o'qiysiz. Qiblani bilish imkoni bo'lsa, qibla yuzlanish imkoni bo'lsa, yuzlanasiz. Agar bila olishga imkon bo'lmasa, shu o'zingiz yuzlangan tarafga qarab nima qilasiz? O'qiladi. Tik turishga imkon bo'lsa, o'tirib o'qish joiz emas deyishgan. Bu yerda uyalish yoki xijolat bo'lish uzrga o'tmaydi. Odamki qiyomga qodir bo'lsa, albatta tik turib o'qish kerak deyishgan ulamolar. Xo'p, mashinada o'tirib namoz o'qish masalasi. Bu haqda ham ba'zida savollar keladi. Masalan, bozordamiz deydi. Namoz o'qishga joy yo'q. Shu paytda masalan, ayol kishi ko'chada hammani oldida o'qiydi. O'tirib namoz o'qisa bo'lmaydimi mashinada degan savollar bo'lib qoladi. Ulamolar aytishganki, bu ham uzr bo'lmaydi. Masalan, inson bozorda ekanligi, yoki ko'chada ekanligi, yoki ba'zilari kufr diyorlarida bir sayohatda yurgan bo'lsa, kufr diyorlarida yashayotgan bo'lsa, bozorga chiqsak yoki bo'lmasa aylangani chiqsak, namoz vaqti kirib qolsa, namoz o'qiydigan joy topmaymiz, shu paytda mashinaga kirib o'tirib o'qisak bo'ladimi deb savol berishadi. Bu ulamolar aytishgan uzr bo'lmaydi. Ya'ni qiyomni tark qilib, mashinaning ichiga kirib o'tirib namoz o'qishga uzr bo'lmaydi bu. Uzr bo'lmaydi. Namoz o'qiydigan joy topilmadimi? Nima qilinadi? Shu ko'chada bo'lsa ham o'qilaveradi. Joy namoziz yo'q bo'lsa ham, shu yerning ustida bo'lsa ham qanday bo'lsa shunday nima qilinaveradi? O'qilaveradi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam nima dedilar? Ju'ilat lil ardu masjidan va tahura. Yer yuzi men uchun masjid va tahur qilib berildi, ya'ni poklovchi qilib berildi deyilgan. Qayerda bo'lsa ham namoz vaqti kelsa, nima qilsa namoz o'qisin deyilgan. Shuning uchun modomiki shu shariat qaytarilgan o'rinlardan emasmi, hojatxonada emassiz, hammomda emassiz, qabristonda emassiz, bu yerda masalan najosat bo'lgan bo'lishi mumkin degan ehtimol, bu ehtimol bilan nima qilinmaydi? Bu uzr bo'lmaydi, ya'ni tark qilishga. Shuning uchun yerda bo'lsa ham o'qiladi. Endi bitta ba'zi bir holatlarda tasavvur qilinishi mumkin namozda o'tirib o'qish masalasi. Qachon?
Masalan, gohida shunday bir katta shaharlarda inson nimaga tushib qoladi? Probkaga tushib qolasiz. Zahmaga tushib qolasiz, tiqilinch. Moshinalar asta-sekinlik bilan yuribdi. Erta moshinani tashlab chiqib ketish imkoni yo'q, yoki bir chetga olib to'xtatishni ham imkoni yo'q. Namoz vaqti kirgan, chiqib ketay deyapti. Shu paytda bo'ldi, kechiktirib o'qiyman deysizmi, safarda emassiz, jamlab o'qiydigan. Yoki jamlanadigan namoz emas va hokazo. Unaqa paytda, shu paytda endi nima qilishingiz mumkin? O'tirib o'qishingiz mumkin, vaqti chiqarib olmaslik uchun. Shunga o'xshash holatlarda. Yoki mutlaqo yerga tushib bo'lmaydigan holat bo'lsa, loy, suv bo'lsa, biron bir nima joyga to'xtab, toza joyga to'xtab, tik turib namoz o'qishni imkoni bo'lmasa va hokazo. Shunaqa holatlardagina o'tirib o'qishlik unda joiz deyiladi. Aslida boshqa payt nima qilinmaydi, bu uzr hisoblanmaydi. Qiyom, modomiki farz namozda qodir ekan inson nima qilish kerak bo'ladi? Tik turib o'qish kerak bo'ladi, qiyomda turib o'qish kerak bo'ladi. Shu bilan qiyomga taalluqli masalalarga yakun yasaymiz. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka va atubu ilayk.